Мен 70 күн, 70 айдан бері екі уақыт айтпа, ішке бір күн шығып, бір күн шығмай кетіпсің. Мен енді айтам. Бүтін Ташкентке жолдап, жағалапсан, шамбада ішкетарды. Мен бір күн шығып, бір күн шығып, бір күн шығарам, жоқ. Мен ол кетер болсын, мен кетер болам беремін да. Сен үш пайт кетсе, мен бір алеге бір денза қымылдым, бар ма? Сен менге бір денза қысаң. Шамбада ішкетарды, тіз болмайын ба? Шамбада ішкетарды, ойлықтан айттым меніңе, ойлық. Normal emas edi. Qanday oylik normal emas? Kecha 1400 ming tushdi. Undan keyin 600 ming tushdi, 2000 oylik tushdi. O'tgan safar ham shunday bo'lgan. Buxgalteriyadan so'ra nimaga kirdi? Buxgalteriyaga kirsang, birisi u yoqqa qarab chiqadi, birisi vaqtim yo'q dedi, uni shu yoqqa chiqar, uni shu yoqqa chiqar. Endi har birtasiga qilib aytish kerak. Yo'q, sen ham men hozir men masalan, nega chivin amaliga bo'lmaydi, nega qo'qoy, sen 50 marta qilmaysanmi? Men farqi yo'q narsa. Просто менге агар аяк койдың болса, мен шуны аяк қоймам. 10 жыл деп айтасың. Шүнеңіз? Кім сізге аяк қойды? Нима сіз телефон мен жалба қылыпсыз? Шамбалар ішлетеді, ұйқылады, ұйқылады. Шамбалар и іштен кел, шамбалар мен істемейсің, премия жазмасың, шүнеңіз? Айлығыңды ақлады кетесің. Премия қосымша істерді қылғаны үшін, бір нәрсе көрді қылғаны үшін, ошаңа қарап жазылған нәрсе. Мәжбүр емес. Өзіңіз қараңыз, айлық деп. Сізге апасы ештім. Aynen. Agar qonuniy bo'lgan bo'lsa, ha, qonuniy qonun. 8 dan 5 gacha ish, 6 gacha bo'lsin. Lekin ertalab men qorovullardan so'rang. Ertalab 6 da kelaman ishga. Gazogan paytim. 6 da kelib turib, maoshlar qilib, bir kun ekres qilgan kunlarim, uchrash qilgan kunlarim. Qanday ham bitta sen emas. Yoqmasa ishlamayman. Aka, men ishlashni menga o'rgatmang aka. Men qonuniy ishlayman, ishlaydigan bo'lsam. Lekin ko'p narsa bor, ko'p narsa ko'zimga yumilib ketib, Ya, men o'zim ishlashimni o'zim bilaman. Soat 6 da kelyapti, oqshom 7-8 da yugurib kelyapti. Sen aqlni qilib, barishni qilib, 3 kunlar yo'q bo'lib ketib, men nima bilmay deysan shu qilyapti. Qani barish 3 kunlik kuydirasan. 3 kunlik kim kuydiribdi? Men kuydiraman. Hozir ko'ring, hozir ham shu elektrikdan kelyapti. Lampochka qo'yib charchayapman mashinaga. Nimaga kuyadi biz? Hammasi ishlayapti. Akkumulyator portlab ketgan. Bizi bir marta emas, uchinchi marta kuydi. Akkumulyatordan portlab ketgan deyapman. O'zlari bu yoqdan qo'ydi, oldida kuyib qoldi. Bu yoqdan qo'ydi, oldida kuydi. Bu mashin keyin to'kini o'lchadi. To'k o'lchashlab kelib, qara to'k har xil. Boshqa ish uzunki bir xil. Men aytdim ularga, aka, akkumulyator portlab ketgan dedim. Endi hozir siz qarangda, mayli. Men sizga aytishni eshitdim-da, aka. Siz degancha ishda bo'lganingizda, aka, mayli. Aqla. Senga premiya yo'q, o'qilda o'qigacha ishlab bo'ldi. Qanday menga premiya o'qiladi? Shunday, shanbada ishlamaysan, 9-dan 6-gacha ishlaysan. Yo'q, shanbalarku o'zi ishlagan kunimizda ham oyiga ozim bilan, sizni ofisga kelmasidan oldin. U bo'yicha zalga bo'lsa, xolaga jangi yozib qo'y. Siz kim edi? Men yozmayman aka. Svesterda yozding, indamadim. Qaysi svesterda? Ha, ketgan svesterda. Ketgan bo'lsa, ayb uchun ketdi. Senga qo'rqmas uni. Yo'q, ayb, lekin u nima ishlashgan bo'ladi? Sen kimsan, uni nomini kim yozadi? Undan indamadim. Uni savodi yo'q aka. Sen menga qara, u ana qilig'ingda menga turib qo'ydi. Menda boshqa o'ynash kerak edi. Agar meni kechaysa, umuman dars rost gapirish o'rniga. Meni kechaysa, agar o'ralmaysan o'zingni. Shuning uchun. Ya mayli, ko'raveramiz aka. Boshqa o'rganib ko'rasan bo'lmas. Qachon narx chiqib ketdi bo'lmasa. Aka so'kinman. Nima deysan bo'lmas? Nima so'kinyapsiz? Nima deysan menga? Nima so'kinyapsiz? Endi qo'yasizlar. Qardinga bir so'kka. Endi nima so'kinyapsiz? Qardinga bir narx. Nima so'kinyapsiz? Yo'qdan qarzga ishlab bo'lmas. Ya sizga emas nima deysiz? Nima deganing bu? Nima qilyapman men hozir? Nima deyapsiz men o'zingiz? Nima deyman ustam? Selestr uchun kimsan sen o'zing? Aka, selestrni xotin yig'lab kelib shunday qil degandek qildim men. Nima qilsin dedi? Sen bo'xlamasizlar. Ayb bor uchun ketdi. Uni aybimasingiz aslida. Bunday ayb bo'lmasa. Boshqa aybmaydi, uni aybimasingiz. Mahallaga nima bo'ldi? Birovga bermagan uni. He, advokatni qilar. Ko'zingga javob ber. Sen o'zing ko'zingga javob ber. Tushundingmi? Nima so'kinyapsiz? Ko'zingga javob ber deyapman. Javob beraman, javob beraman. Sizga po'x emasmi? Ko'zingga sikpam bor. Yo'q. E, sikolmaysan. Qonlar qilyapti. Sokalma sikalma senga emas aka. Cho, chaqir qonlar. Bora. Bak gözüne koymaz şu kadar. Bak. Çık et yarın. Çık et şu kadar. Yapma. Çık et ne yapıyorum. Bak gözüme koymaz. Var ya kafanımda. Bak kırma. Bak ya. Buradan bak. Yani. Gözün geldi olsun. Başka oradan kırma. Sokunma ya. Sokunma ya. Sokunma ya. Sokunma. Sende var kuşmenli hem var. Var. Sokunma. Varı baş ettim. Atı var köreme. Atı var baş ettim. Atı var köreme. Yapan nakli müstür bir adam. Hakel. Sokal bir adam.
Hurmatingni bil. Hurmatingni bil. Mustursun. O'zingni mustursan. Qachon nafil bo'lmadim? Qarab tur. Sen bilan aloqadasaman. Bo'lmasa. Ya, aka. Nima? Putingni qis. Nima? Qo'ying aka. Nima? Ko'p. Hammada og'iz bor, menda ham og'iz bor. Nima? Nima so'kinyapsiz? Uchmoqchimisan? Nima so'kinyapsiz? Uchmoqchimisan? Chekin chiqib uchib olamiz. Yuring ketdik. Erkakmisiz? Erkakmisan? Yur, tashqariga chiqamiz, adilmasni chiqamiz. Ey, ko'ting yoqdimi? Yur bo'pti. Tepkilar bilmayman, kim degan? Yur bo'pti. Senda qan 10 tasini yoraman deng. 10 tasini yoraman. Senda qan 10 tasini yoraman. Bolozni qarab tur. Yoqolman. Mana qarab tur. Va. Dokumentni yetmaydi, pitirlayveradi.